Hisobotdan endi yana bu qaysi taraf bo'lsa? 7 minutlik yo'l qoldi, Mustara. 6 minutlik. Ey, Mustaqillik maydoni 6 ketyapmiz, qara Mustara. Mana, prem sentralniy joy. Amir Temur xiyoboniga yaqin joy. Humo qushi. Boyadan bilmabman-da buni, bu yerda yurganimizni men. Mana Oqsaroy. Prezidentning Oqsaroyi. Mana fontanlar kechasi dahshat ishlaydi. Bizlar student paytimizda mana shu yerlarga aylanishga kelardik. O'sha Oqsaroy o'sha paytda ham bor edi. Yaşta bilmeyemem lakin. Lokmako. Lokmako. Lokmako degen joyga sizlar olib ketyapti bizni. Meni, dadasini, ukasini. Aka. Qaysi? Reklamadan. Ha, reklama ketyapti. Suyni ochvermadingmi? Va oldimizda motosikl. Oyog'ini qo'ymaymi, o'shanday aytib ketamu. Tormoz formiz yo'q bunda. Ha, nima u? Motosiklda uchib ketasiz. Mana yer bir narsa edi, muzeymidi? Muzey edi. Yoshligim esimga tushyapti. Bu ko'chalar to'g'ri ketaverasiz, yo'q. Bekarchi bu. Через 300 метров держитесь средних полос. Aylanadigan joylar bu yerlar. Qayerstara 180 metrdan keyin deb ketamiz ekan dadas. Motosikl. Besh qozon ketyapti. Men besh qozonga borib osh yeyman desam, olib bormadi meni. Balkim Lokmakoga kirib to'rt port yesam, sitara bir narsalar deyapti, pishiriq bir narsalar deyapti. Och qolib qolarman balkim. Держитесь средних полос. А, сенатор. Ой, мана зданиян ранги, ну, шоколадник, кофейник. И бу Ташкентни көрмөкчү болганларга, Ташкентни сагынганларга. Биламан, баарыбир мусафирдан. О, Лакмакага барайтканыбызга таза кайфиятың ала болгон деймин, а, массаждар болсун. А, дада. Ситара дадасын массаж кылыпты, боюну агыртканыга. Жолда көп аны кылыпсыз деп. Nima deydi, ertalabdan beri roldasiz deb. Bilmadim keyin uni nima deb tushunamiz, bilmaymiz endi. Podxod deb tushunamiz. Yoki shunchaki qizlik mehrimi? Ha, qizlik mehrimi? Dadasiga nisbatan bilmadik endi uni. Lokmakodan chiqqandan keyin ko'ramiz. Sitara qayerdan topgan uni bilmaymiz. YouTube'dan ekan. Qizim. Bor joyimiz, u keyin nariqa qarab burilib ketar ekansiz. Kirasi yo'q. Ko'ramiz, qani ko'ramiz. Toshkentga kelganmiz. Lokmakoga boramiz. Через 300 метров круговое движение, первый съезд. Плавный карамиз. Кура плавный емес бу, yo'q, bu plavniy emas bu. Burulasan. Ha, qayriladi mana. Bu qarang, stirilgani bunday burildi, bunday burilib. Shilgami? Ha, shunday. Круговое движение, первый съезд. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Круговое. Через 300 метров развернитесь. O'tib ketdim-da. Yo'q. Mana o'shga kelib o'chi. Mana qayrilishdan bunday kelasiz. Madeira Towers. Chetdan turib. Развернитесь. Musofirdan turib kuzatayotganlar, boyagi Toshkentni sog'inganlar ham bor ichimizda. Toshkentga ancha bo'lgan kelmaganiga. Через 200 метров
ishlar bilan ha bo'ldi shu keldik va dvor 120 metrdan keyin. Поверните направо во двор. А, shunchaki shu yerga qo'y. Ha, va dvor mana. Mumkinmi u yoqqa kirish? Yo'q, shu yerga qo'y deyapti ko'chaga. Mana yerga qo'yasmi? Mana bolalardan so'rash kerakmi? Nima chuvasi kerak lokmako? Sitara aytgan YouTube'da ko'rgan Sitarani lokmako kafesigimi nima o'sha yerga kelyapmiz mana. Qaysi tumandaligini ham bilmayman men to'g'risi. Bana kelyaptim. Mana. Sitara boshlab kelyapti shu yerga bizni. Bu yerda ham kafe bor ekan, mana bunaqa hot dog xonami nima deydi? Ana lokmoko. Chiroyli. Ha, mana bu yerda nos menyusi. Lokmakon. Qayerda o'tiramiz? Ichkaridami? Bismillah. Ana bor-ku ana. Mana mana joy ko'p. Assalomu alaykum. Shu o'tirsak. Bu yerda o'tiramizmi? Da, istayman. Bu yerda o'tiramiz. Qaras, qizingiz olib o'tirasizmi? Bitta-bitta turaman desam-ya. Mana unda sizlarga bilan. Sizlar assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilar, mana lokmakoga keldik, mana. Xo'sh, marojniy shokoladniy 40 ming so'm. Choco Moco 40 ming so'm, mix 35 ming so'm, persik mango 30 ming. Vishnyovi, klubnichniy, mana hammasi har xil marojniylar va marojniy mana. Supati mikс. Ой, бу 55 000. 55 000. Фрути микс. Хуллас. Мороженыйңызны хаклаган турдагысы бар экен. Сулайман, сен неме исен? Ана биз Сулайманыбыз. Мороженый канакасы исен? Каймаклыймы? Э шоколадныймы? Шоколадный. Шарайтлар жуда зор мана. Таза, азада. Мана жойлары. Mana menga patalok yoqdi. Klubnichniy patalok. Sitara aytdi, aya boring, afsuslanmaysiz dedi. Voy bu. Juda sochni, moshni joy ekan. Bu yerda shunaqa joylar, ayniqsa Toshkentda qimmat bo'ladi. Ha, bu narxlar yaxshi ekan demoqchi Sitara. Ha, yo'q. Gonkonski vafli s shokoladom 42 ming. Gonkonski vafli s bananom 49 ming. Men pishirib yesammi kana? Белгиз кафс шоколадом тохтамин көрепмен кызым. Сен не исен кызым? Локмас кокосом. Мана бунда тохтарик. Фисташка билан яласан. Мана онда кыр. Мивалис не исен бунда кызым? Локмас фруктовый. Фруктовый. Мивали яласан мы? Мивали. 52 000, 71 000, 86 000. Назадан чыксын чи? Холлас. Қанақа аналар еймін де английский панкейки 75 мың. Вай бу, берді мана. Мохито. Мана нархлары. 25 мың. Мохито киви малиновый энергетический Red Bull. Лимонад тархун океан 30 мың. Дюшес 35 мың. Nima sen qanaqa sok ichasan, Sulaymon? Aysti ichasan. Aystiga bola bormi? Shu ichadigan narsasini ichmasin. Ichmagan narsasini ichsin. Mahiton emas. Apelsinini ichsin. Men mana uni aytmoqchiman. Bilganingdan aytaman. Vanilin nima? Vanilin lokomokon marojnis. Yoqdimi? Ba'zi boshqa narsalar ham keladi. Yeb ko'raylikchi oldin. Qani? Bismillahirrohmanirrohim.
Sen meyveligini yiyin, men faqat şokoladını yiyin. Oqını yiyin, mende qasını. Şirin. Malina kirib ketdi. Red Bull. Bu nimaligi? Zo'r. Zo'rmi? Nadan kelmayapti. Red Bullni sotib. Red Bull. Qo'shimcha narsalar. Bunaqa. Yo'q. Hech. Kimimiz kibr? Bir xilmi? Boshqa boshqami? Bir xil. Qani? Nevasi. Nevasi. Dadan kim Red Bull? Ayayga ichmaysan. Men anosini. Qani chiqure? Red Bullingiz o'zi-ku. Qani? Mumkin ichi agar siz yoqsangiz Red Bullni aytib. Yaxshi ku? Hatto o'zi yomon emas-ku, yaxshi ku. Shuncha narsalar qo'shganchi tamam. Men chayim buni sara. Men yozib beraman. Lokmas nima bilan? Meva yo'q, mevalari bilan. Men lokmani tatib ko'raman mana banani mana menimcha u taniyapman. Issiq. Kiwi. Mana bu menimcha shu lokmasi mana. Qulpini ichalar mana. Istara. Issiq bo'g'irsoqni ustiga shokolad qilib qo'ying. Unga o'xshaydi. Bitta qulpini yeb ko'raychi. Shirin qulpini. Mojito nimali? Nima edi stara bu nomi mana uni? Mana nomi nima edi? Malina. Men malinani yaxshi ko'raman. Men malinaligini ichibman. Sitoraga uncha yoqmadi. Og'zimga malinalar kirib ketdi deydi. Bu haligi davleniyasi bor odamlarga yaxshi. Mana lok nima edi stara bu nomi? Hadi besim chiqib ketdi. Lokma. Lokma. Mana bundan yedim. Mana bo'g'irsoqqa o'xshaydi, xuddi issiq bo'g'irsoq. Keyin qulpinay mana shokoladga botirib, mana naqa cho'pchasi bilan yeng. Yo'q, men o'zim yeyman, Sulaymonga bermoqchi edim. Yo'q. U yemaydi ba. Zo'r edi aslida. Qulpinay shirin ekan. Menga anavi ber, salfetka olib ber, uni tushganini aytdi. Yemeysen. Süleyman bu lokmadan yeme yaptı. Kulüp neyden beri ama? Sitara özü gibi ne kadar kakteyli sel başkaça tur marajını okşagan narsan buyurdu. Men bir tatib ko'raychi oldi sitoradan oldi. Hech narsa qilmaydi. Ha, bu kokteyl o'xshaydi xuddi. Kokteyl, o'zi kokteyl. Zo'rmi? Endi
endi zo'r. Menga mana nimani kafeni dizayni yoqdi. Mana sharoit zo'r. Qanaqa shirinlik xohlasangiz hammasi bor. Narxlar o'rtacha. Cha qimmat emas, cha arzon emas. O'rta narxda. Qiziqdi odamlar uchun mana. Mana narxlar. 223, 24, 15,500 обслуживание экен. 295 000 сом. 295 000 550 сом. Лок Мако. Итого. Сулейман. Sulayman ki, mana lokmakadan chiqib ketyapmiz. Menga mana qulpinaylar yoqdi-da. Qulpinaylar yoqdi. To'g'risi orientir qayerdaligini ham so'ramadim. Qaysi tumanligini ham bilmayman. Grand Mir Hotel degan nima bor ekan orientir. Mana bunaqa zdaniyalar bor. Mana bunaqa kafe bor. Mana bundaq domni tagida ekanda bu. Lok Mako. Shirin. Ovqatdan keyin kelsangiz bo'lar ekan. Mana shu yerda bugungi roligimni yakunlayman. Sizlarga sog'lik, salomatlik, oilangizga tinchlik, xotirjamlik, dasturxoningizga fayz va barakat so'rayman. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.